bismillah vassalotu wa vassalam ala va bad xo'p xatm qilayotgan paytlarda o'zi xatm qilishlikni o'zi bir masala o'zi nimaga xatm qilinyapti qanaqa qilinyapti op bu bu haqida ham bir ozroq yorug'lik kiritishligimiz kerak joyi kelganda savol bo'lyaptiki o'sha xatm qilinadigan paytda yoniga suv tuz va shunga o'xshagan narsalar qo'yib qo'yishlik nima bo'ladi bui bidat bu qiladigan odamlar nima uchun qilyapti buni shu har bir qilinadigan ishda işte, savol bo'lishi kerakki nima uchun qilinyapti agar savob bo'lsin deb qilinayotgan bo'lsa uh, men hozir sizlarga bitta qoida aytaman eslab uh, qolishga harakat qiling ya'ni savob bo'lsin deb qilingan ish yo mustahab yo vojib bo'lishi kerak vojib deganda farz ham shuni ichiga kiryapti umumiy men jumhurni istilohi bilan aytyapman demak ibodat bo'lish uchun savob bo'lishligi uchun yo mustahab yoki vojib bo'ladi muboh degan narsa yo'q muboh degan narsada de savob bo'lmaydi o'zi mubohni tarifida shu qilsa ham savob emas qilmasa ham savob emas xuddiki masalan hozir men qo'limni qimirlatsam qimirlatsam savob bo'lyaptimi qimirlatsam savob bo'ladimi qimirlatmasam savob bo'ladimi buni hech qanday bunda, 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 bunda. Ki, bir narsa deyolmaymiz buni yoki o'tirishni uslubida masalan ba'zi bir odamlar jim e, o'tirib jim sukut qilib turib o'sha bilan ollohga yaqin bo'lmoqchi bo'ladi muboh ish bilan ollohga yaqinlashmoqchi bo'ladi hech qachon muboh ish bilan allohga taqarrub ta qilinmaydi alloh taologa taqarrub qilib yaqinlashiladigan amal mustahab bo'ladi eng birinchisi yoki vojib mustahabdan ya'ni yuqori vojib bo'ladi mustahab yo vojib undan keyin pastda muboh degan narsa bilan alloh taologa taqarrub qilinmaydi masalan muboh deganda e, halol bo'lgan narsalar muboh bo'lgan ruxsat berilgan narsalar masalan men hozir qo'limni qimirlatsam shu ming marta qimirlatsam alloh taolo menga shuncha ajr yozadi deb aytsam kim aytadi buni hech qanaqangi bunda bir narsa bo'ladi deb qayta bu bidatish ish deb mana shuni aytiladi olloh shunga savob yozadi deganligi ollohni nomidan gapirish degani bu shuning uchun non olib kelib qo'yib tuz olib kelib qo'y suv olib kelib qo'y degan gaplar bu olloh subhanava taolo buni shariat qilmagan narsa bilan alloh taologa yaqinlashmoqchi bo'linadi mana shu ishlar bid'at ishlar deyiladi vallohu alam